Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Sharq ayollari haqida o'tmishdan saqlanib qolgan stereotiplar bugungi kunda anchagina o'zgardi. Shopping forum ana shu o'zgargan stereotiplarga misol sifatida arab shayxlarining rafiqalariga e'tibor qaratdi. Sheyx Haya bin Husayn al-Maktum, Dubay hukmdori Shayx Muhammad al-Maktumning ikkinchi rafiqasi, Sheyx Hayaning kelib chiqishi qirollik avlodidan. Uning otasi Iordaniya qiroli. U Oxfordda ta'lim olgan. Qirollik marosimlaridan birida Shayx Muhammad al-Maktumga tanishtirilgan va bir necha oydan keyin uning rafiqasiga aylangan. Shayxning rafiqasi ikki nafar bola ko'rgan. U o'zini onalikka bag'ishlamagan va faol ravishda jamoat ishi bilan shug'ullanadi. U tomonidan amalga oshirilgan loyihalardan biri ona vatani Iordaniya uchun ochlikka qarshi kurash jamg'armasini tuzgani bo'ldi. Shayx Haya Yevropa uslubida kiyinadi. Tez-tez dunyoviy tadbirlarga borib turadi. Saudiya Arabistoni qirolichasi Fatima Kulsum Zohar. Qirolicha haqida juda kam ma'lumot bor. U juda oddiy oilada tug'ilgan. Dubay xalqaro kollejida o'qigan. Keyin esa Ar-Riyoddagi Qirol Saud universitetini tugatib, yuristlik kasbini egallagan. Qanday qilib oddiy qiz qirolning e'tiborini tortib, uning rafiqasiga aylangani haligacha noma'lum. Shayx Muza bin Nasir al-Misnet, Qatarning sobiq amiri Hamad bin Xalifa at-Taniyning ikkinchi rafiqasi va amaldagi hukmdorning onasi nafaqat xayriya ishlari bilan shug'ullanadi, balki siyosiy hayotda faol ishtirok etadi. Shayx Muza UNESCO'ning maxsus murojaatchisi hisoblanadi. Bir qator davlat va xalqaro lavozimlarga egalik qiladi. Hatto Britaniya imperiyasi ordenining qo'mondon xonimi unvoniga ega. 7 nafar farzandning onasi moda olamida mashhur hisoblanadi. U mamlakat an'analariga hurmat bajo keltirgan holda kamtarona kiyinadi. Biroq bunda jahon modasi tendensiyalariga qat'iy muvofiqlikni saqlaydi. Iordaniya qirolichasi Raniya al-Abdulla. Iordaniya qiroli Abdulla ibn al-Husayn al-Hoshimiyning rafiqasi va taxt merosxo'ri shahzoda Husaynning onasi Raniya dunyodagi eng mashhur sharq qirolichasi hisoblanadi. U yaqin sharqdagi inson huquqlari faoli va ayollarning otasi va eri fikridan qat'iy nazar o'z kompaniyasini ochishi uchun kurashadi. Shuningdek, u Iordaniya armiyasi polkovnigi unvoniga ega. Saudiya Arabistoni malikasi Amira at-Tawil. Amira at-Tawil Saudiya Arabistonida an'anaviy jamiyat asoslarini buzuvchi deb ataladi. Bu malikani umuman tashvishga solmaydi. Turmushga chiqquniga qadar u AQShdagi New Haven universitetini tamomlagan. Biznes boshqaruvi sohasida ilmiy darajaga ega. Xalqaro haydovchilik guvohnomasini olgan. Mashinasini shaxsan o'zi boshqaradi. Turmush qurganidan keyin bir necha yil o'tgach u eri bilan ajrashgan. Amiraning aytishicha, eri undan tezroq bolalarni dunyoga keltirishni talab qilgan. U esa o'zini ona rolida ko'ra olmagan. Ajrimdan keyin uning eri boshqa uylanmadi. Ular tez-tez uchrashib turishadi va do'st bo'lib qolishgan. Hamda hamkorlikda xayriya tadbirlarini o'tkazadi. Ayni paytda malika 33 yoshda. Saudiya Arabistonida va butun dunyoda keng qamrovdagi gumanitar muammolarni hal qilish bilan shug'ullanadi.